Taassurotlar yaxshi, xudoga shukr. Chaqirildim. Endi o'zimni ko'rsatishim kerak bo'ladi. Murabbiy yaxshi, talabchan. Harakat qilyapmiz jamoada qolishga endi. Ko'rib boryapmiz o'yinlarni, murabbiy ko'rsatdi teoriyada o'yinlarni o'rganib boryapmiz. Xudo xolasa bu o'yinlarda o'zim ko'rsatib jamoaga nima deydi kirishib ketishimga. Endi murabbiyga o'zim ko'rsatishim uchun shans. Men bu o'yinga qanaqadir chiqib Tavarskiy o'yin deb qaramayman. Men uchun ответственный o'yin hisoblanadi. Batida ishlarim juda yaxshi. Hozir 2-chi o'rinda boryapmiz chempionlikka kurash davom etmoqda. Hamma narsasi yaxshi Batini hurmat qilishadi, xudoga shukr. Trenovkalarda boshlab oldik, birinchi o'yinimizga tayyorgarlik boshladik. Hozir birinchi o'yinimiz 9-chi kuni Malayziya bilan o'ynaymiz. Hozir bolalar bilan hammamiz hamjihat bo'lib, hozir birinchi o'yinga tayyorgarlikni bosh murabbiyimizdan boshladik. Hammasi yaxshi, taassurotlar yaxshi. Murabbiy o'zini xohishlarini, istaklarini aytib boryapti. Hammasi oson bo'ldi, chunki bu o'zimiz bolalar bilan birga o'ynaganmiz. Sho'rovshon aka Haydarov bor paytlarda zbornida o'ynaganmiz. Hammasi o'zlarim, do'stlarim, do'stlarim. Xudoga shukr, hammasi sal bor joyda yordam berishyapti, qiynalgan joyimda gapirish bilan qilishyapti. Hammasi yaxshi, sekin-sekin tushib boryapmiz. Mana ikkinchi klubimiz 1 dekabrda boshlanadi. Klubimiz hozir mashg'ulotlar olib boryapti. Shu zbordan keyin klubimizga borib qo'shilamiz. Ikkinchi klubga tayyorgarlik boshlaymiz, xudo xolasa.